Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz yana yangi lokatsiyaga keldik. Sizlar bilan 9 этажка li больница ni ko'rib chiqamiz. Bu больница 5 oy oldin yonib ketgan. Va bugun bizani mehmonimiz bor. Mehmonimizni birma bir taklif qilamiz. Bizada ikkita mehmon bor. O'tirmiydi, ko'rsatadi. Aka, kontent olaylik hozir. YouTube'ga kontent olamiz biz. Xo'sh, bugungi mehmonimiz Chiko. Assalomu alaykum. Xo'p, bizani ikkinchi mehmonimiz Umar, insta bloger. O'zlarini dramatik janrlarda birga kontent yuboradilar. Kelavering aka. Assalomu alaykum. Hozir bizani chistani qorong'u joyga olib kelishdi. Вообще yonib ketgan joylar. Lekin kiramiz, qo'rqmagan odamman. Kirib bitta bilib ko'ramiz. Lekin Kirishimizdan oldin hammasi уже cho'chish boshladi. Cho'chish ozgina lekin bor lekin. Qaltirayapti. Qaltirayapti. Bilib qoldilar. Yo'g'ini birga hammamiz ko'rib chiqamiz. Ketdik. Ketdi. Oyog'iga yetkazib olamiz, avvalambor. Bu suyuqni qaranglar. Sektor qo'ylar, osh qo'ysa yomon bo'ladi. Bunaqa joylar bor, jin ham bor, jigar. Men jigar bor ekan. Shunaqa qilmang jigar. Sekin, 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 bu yoqqa. Mana kelinglar, bu yoqdan boshlaymiz. To'g'riga o'taverasiz. Oyoq qaltiryapti. Ha? Bu birinchi etaj ekan. Bu hali birinchi etaj bu, birinchi etaj. Birinchi etaj bo'lsa, bunday bo'lsa to'qqizinchi etaj qanaqa bo'ladi? O'ziga atala bosmaydi. Bu qo'rqchaman, jigar aytib qo'y. Sariq kasal bo'lib qolsam, вообще. Yo, hamma qaranglar. Hozir biz birinchi etajda shunaqa, 9 etaj hali вообще страшно. Страшно? Ey. Xullas qaranglar-da, bu yerda реально odam o'lgan. O'sha yong'in vaqtida Odam o'lgan. Odam o'lganda. Zo'r narsa edi. Hop. Pul pozolim bor ekan. Tushamiz. Давай. Birinchi etaj nima yo'q? Senga topshirdim. Mana. Qo'rqib qolamiz. Odam kerak emas deyman. Chiqyapti, yuring, yur, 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 sizdan kelman. Ha? Men tranzitdami? Motor xona ekan. Qorong'u ekan? Xonalari bor ekan. Ya, endi xonalar kerak emas endi, ya. Yo'l tualet qo'shib yo'q, ovqatlanmay ketishdi. Ovqatlanmay ketishdi. Ketdik. Birinchi etaj o'zi вообще страшный. Endi o'ylab ko'ringlar, to'qqizinchi etaj qanaqa bo'ladi? To'qqizinchi etajga chiqib ko'rmoqchimiz. Endi biz hozir tepaga chiqamiz, ham blogerlarimiz qo'rqadilarmi, yo'qmi? Nima bo'ladi? Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqish yo'q. Bo'l. Ha? Ketdi. Men boshlayman. Liftda chiqamiz. Ya, tushib ketmadi. Hech ishlamas ekan. Astagfirullah. Neyse, er nima degan bu? CEO deyapti, man seni ko'raman deyapti. Man seni ko'raman degan narsa qilib berishyapti. Acaba operator bor o'zi zato. Qo'rqmayman. Operatorga ishonmanglar. Shunaqa qo'rqitib beradi. Qo'rqmayman, deydi hozir taqib qo'yinglar. Hozir Ashaka kimdir kirishi kerak. Ashaka kimdir kirishi kerak. Qaranglar, qaranglar, bo'lmasa mana bunaqa qilamiz. Bitta o'yin qilamiz, siz. Bir kishi operatordan kirib chiqadi, bu yoqqa kelgin. O'yinda hozir emas. Hozir hali tipa Eng qo'rqinchli joyda qilamiz. Ya. Tamom, tamom. tamom. Uyi bor degan. Uyi bor, qanday bo'lgan? Ha, qarang, odam yotibdimi? Jo'ra, yotibdi haqiqatdan jo'ra. Yo'q, yotibdi o'zi, aka yotibdi. Eh, mana borib. Kiryapti. Yo, xonalar qarayapti. Go'm, mana shu to'g'ri yana go'm. Mana shu to'g'ri yana. Uylar, uylar. Odammi? Operator o'zi yo'q bo'ladi. Ketdi, ketdi, ketdi. Kim uni endi xonasi bor ekan? Bular o'rtaga oldi bizni. Voy, mana bu yerda yonib ketgan ekan, rostdan yonib ketgan ekan. Бля! Voy, operator. Okey, siz qo'rqing. Ha? Hamma sharoit bor. Ey, tegmang. Hop, bugungi otelimizda hamma sharoit bor. Bemalol kelib ko'raverasizlar. Qizinglar bo'lsa yoki aka-ukalar bo'lsa, ko'chada qolib ketgan bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Yotoqxonalari va ijara haqqi juda ham tekin. Санузел. Tekin reklama bo'lyapti. Kim qaror edi? Yo, man qarolmayman, sizdan keyinda. Qani aka? Qani, oshna. Taqlandi. Ay! Jalla! Okey, rahmat. O'tiring. Mana taraf пиздец qo'rqinchli. Bu poliklinika bo'lganda, o'zi eski joyi, o'zi poliklinika bo'lgan. Borman, doktorxona. Ha, doktorxona. Ha. Oila poliklinika bo'lgan. Kimlar o'lib ketgan. Ya. Mana zo'r xatar bo'ldi. Ana shu qo'l shuni chiqib, shuni ushlab mana bu kelsa. Balkon ekan. O, balkon. Shu yerga qaratib qo'ying. Yushim yonida uylarimizning hop atmosfera ko'rish uchun balkonlarimiz ham bor. Kelaverasizlar, tualet, hop issiq suv, sovuq suvdan umuman muammo yo'q. Ketdik. Faqat yomg'irni kutasizlar. Ha? Ya, menga! Yo'qolib qoldi, necha toatga bu yo'q bo'ldi. Chikko, давай. Qayerdandir foyda bo'ladi, hozir yo'qolib qoldi. San kasal bo'lib qolaman lekin. Astag'firullah bo'lib qolmang. Yana chiqadi, bilan. Mana shu ovoz eshitildi. 100%, man aytaman, mana shu ovoz eshitildi. Faqat balkonlar. Yurma! Voy jigar! Yuragim, ha, aka, topinglar, aka. Balkonga qaramay o'tiribman. O'zim ko'rsatib nima qilishim kerak? Hammani man o'zim qo'rqitdim. Mana. Mana, azizlar, hech kim olgan yo'q. Shu, ya, aka, nima bo'ldi bu? Ya, o'zi tilim Ana bilan tepib ketyapti. Shu yerga qarab ketdi lekin. Qaysi tarafga? O'sha tarafga. Xo'p, bu yoqdan o'lgan qiz aynan ikkinchi etajda o'zini osgan. O'sha Assalomu alaykum. Yo'q, alaykum assalom. Taqlab tur, ya, taqlab jigar. Ular keling, ya, taqlab jigar. Ushga betyapman. O'g'il qarang, sizlar qaranglar. Sizlar Ya, man qaraymi? Ha? Man qaraymi? Qarang. Да, o'zim. Reaksiya. Yuragim bo'sh bari. Ha, dorixonalar ishlamayapti yana. Ha, sizlar ham. Ya, hali kirmadinglarmi yo'q? Ya, siz qanday? Ha? Ham kelib turasiz. Ko'p. Odam qo'rqityapti. Mana shu qo'yish kerak. Voy, bilan man orqamda nima bor? Voy, Ey, yuragim og'riyapti o'sha. Aytib qo'ying. Bilan voqealar chaqirish kerak edi, qiziq. Boya joydan biz aylanib keldik, hozir endi 3-etajga chiqyapmiz. O'ta qo'rqinchli. Shunchalik bo'ldi. Uchinchi etajga chiqib ko'rasiz. To'xtanglar, to'xtanglar. Bugun sizlarga yangillatib ashula aytib beraman. Operatordan keyin turman zato. Nima bo'lsa operatorga bo'ladi. Mana Orqa yurish. aholi. Ko'rasiz. Reklamalarni qilib qolamiz. Yo'q, o'zi mana sekin turishga boshlayapti. Ey, tushib ketasiz, qarang. Qo'y, tushib ketasiz. Qo'y, past. Mana bu lift teshigidan kimdir qaradi. Ha? Lift teshigi. Buni dori hidi kelyapti. Yo'q, ishlaylarmi? Jim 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 jim. Jim. Qiz ovozi eshitildi. Qadam ovozi. Mana bu test dedi. Ular mana yonib ketgan ekan вообще. Manimcha shu yerdan chiqqan shekilli. Olov. Mana bu qaranglar yonib ketgan ovoz. Voy. Yo'q, rostdan yonib ketgan joy ekanda. Ha? Odam Odam o'lgan. Yong'inda odam o'lgan. Kiringlar. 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 Ya, брат, orqada boshlaydi. Voy. Voy, voy, cho'p, cho'p, cho'p. Ovoz chiqdi, yomon chiqdi ovoz. Ya. Uch soatdan lekin. Voy, bu narsani nima? Voy, блин. Shunda ketishdi, yo'q. Ya. Yo'q, yo'q. Uyda. Rostdan, his qilish bormi? Man nima qilaman? Ya. Siz Yo'q, oldin mana bu yerda ana bor, kasal mana shu yotgan-da, to'g'rimi? Ha, mana shu chist o'xshab o'xshayapti. Bitta yotib kim ko'rsatadi? Ya. Nervos yotishmaydi, chaydi. O'tirma bo'lmaydi. Voy, yonib ketgan qarang. Bu mana. 301 Yong'in mana yerdan chiqqan ekan. Ha, shu bo'ladi, elektr bo'ladi. 301 bor. Akama, akamakasi. Aylanyapti. Perizga o'xshab o'ynasak, o'ynasak bo'ladigan. 301. Qo'rqmanglar biroqdan. Orqadan borib lekin ana shu oq narsaga o'xshagan narsalarni unda o'tgan. Faqat ovoz eshitildi. Test yaxshi. Ishqilagan ovoz eshitilyapti. Otxonami bu? Do'stlar, biz gapirishga уже tilimiz kelmayapti. Blogerlar biz Jim, jim, jim. Серьезно, ovoz eshitildi. Без прикол. Telefon. Temir, yo'q, temir anaqa g'ichillaydi-yu. Telefonda eshitilmadimi? Temirni g'ichillashi bor, o'shanda eshitiladi. Telefon. Eshit, eshit, eshit. Bolani ovozimi? Bola o'lgan ekan bugun. O'lgan, endi kimni o'lganini bilmaymiz biz. Ya, Ochma, ochma. Eshikni qulflab olishgan azizlar. Kim bo'lsa ham hozir ochingda, ya, ochingda. Kim qulflab olgan buni? Chiqsana. Yo'q, Bir marta eshiting deydi. Rostdan yopib qo'yishgan, lekin ochilmayapti mana. Hamma xonalar ochiq, bitta bu xona yopiq. Yo'q, qaranglar, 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 qaranglar. Olinmadi. Mixlangan ham даже. Demak, ichida. Ichkaridan bo'lgan. Yo'q, bu yerda nima bo'lgan bo'lishi? Yo'q, ichkarida emas, tashqarida mixlanganman. Balki jazolash uchun shunaqa yopib tashlagandir ichkari. Kim bilsa, Kim jazo? Uyga o'tgan, chistdan o'tib qo'ygan bo'lsa. Odam shokka ham bo'ldi. Ketdi, ketdi, dash. tushib ketmaydi, bro. Ha, qarang, joyi bor-da. Ha, bilib bo'lmaydi lekin, ehtiyot Bu narsa ham topolmayman. Yomon yonib ketdi. Abdur holatga keldi. Mana bu yerda mana shu o'tsa bo'ladi bu xonaga. Ya, balkonda. Balkondan o'tamiz. Ehtiyot bo'ladi, ehtiyot bo'ladi. Babi, okey. Hozir. Mana xizina bor ekan. Okey, kontent olaylik hozir. YouTube'ga kontent olamiz biz. Izoh qo'yinglar, izoh qo'ying. O'zi pastdan kimdir bizga baqirib qoldi. O'zidan o'zi pastga tushganim yotdi. Man bilan kontent olasan yotdi. Hop, tushib kontent olamiz rostdan ham. Yomon kontent olamiz. Qayerdan chiqib ketardi endi? Qayerdan mana shudanmi? Ha, yuringlar mana shu. Ayto bu joyga o'sha sen borib borib joyga olamiz. So'z. Kameraga gapirib qo'yaman. Do'stlar, bizni faoliyatimizni hozir to'xtatishyapti. Sizlarga sal keyinroq aloqaga chiqamiz. Bitta qo'shish kerak. Olib ko'ring. Ko'rsating. Birinchi etajmi? Hech bunaqa bo'lmaganda. Yo'q, chunki kirish mumkin emas, eshikni osmayapti. Yo, boshqa joylarda ham kirish mumkin emas. Assalomu alaykum. Yozish shart emas u, tanlay kirish mumkin emas. Ko'rmayapsanlar o'zi qanaqa joyligini. Kontent oladigan joyi. Kassada ochib qo'yamiz. Yo, o'lsang nima bo'ladi? Tok urib, bu yerda o'lsang nima bo'ladi? Man hammasi tok bormi? Осторожно. Bu qanaqa qarashli joyimizdan, respirator joyi. Ijtimoiy emasda, просто Yo, вообще mumkin emas bu yoqqa kirish. СПБ bilasan nimaligini? Yo'q. Shu konditsiya zo'r kelardi yoki. Shuni olib qolinglar. Yo'q, chiqadi. Ketdi, ketdi. Tamam. Yana ko'mir to'g'rilik bitta bola yo'q qoldi. Ha, bo'ldi. Hali kalboy turib o'zi yo'q qolgan. O'zinimi? Ha, ikkinchi etaj yonyapti, ko'rlaring. Ha. Xo'p, o'rtoqlar, bizni birinchi lokatsiyamizdan qo'yishmay chiqarib yuborishdi. Birinchi videomizda aytganimdek, uchinchi qavatlarga подвал ga kiramiz deb aytib qo'ygandik. Bugungi nasib qilganiga, Xudo xohlasa, bugun blogerlarimiz bilan kirib, sizlarga обзор ko'rsatib beramiz. Yon emotsiyasi yomon bo'ladi. Nosam. Yo, вообще qo'rqinchli. Yordam beraylikchi. Kanalimiz rivoji uchun подписка, layk bosib qo'ying. Yo'q. Bizlarga lokatsiyalar kerak. O'zinglar bilgan уже заброшка larni kommentariyada yozib qoldiring. Yana telefon nomeri bor. Ya. Звони. Yozib qo'ygan. Давай, давай, давай. Давайте kontent qilib ko'ramiz. Sevimli. Nima? Ko'rasiz. Nima qilasan? Kel, kel, kel. Nima bo'lsin, ha? 95lik. 017 64 39. Biz hozir mana bu yozilgan nomerga telefon qilib ko'ramiz. Qani? Hatto tushib ketmayapti, ha? Hadi ko'raylik. Kutamiz. Kutamiz. Пожалуйста, оставайтесь на связи. Ваш вызов в режиме ожидания. Alo. Assalomu alaykum. Братан, этот Сергелина школа есть, да? Этот черный Заброшка. школа, заброшка, да? Твой номер написал. Написано здесь. Да, братан. Ты ща где? Ты ща где? Ты здесь, да? Нет. Давай тогда, братан. Созвонимся, давай. Ma'no yo'q, ma'nosiz kontent degani bu. Ma'nosiz telefon qildi, ma'nosiz. Anaqa narsa qo'yingmi? Hı? Hozir o'tab turganda, Mana shu tushib ketsin. Sen. hozir qarab turgan, mana bitta anaqa bor. Agar Shaytonlar nomerimi? Shaytonlar nomeri bo'lsa, shayton nomer deysizmi? Yo'q. Nomeri bor shaytonlar. Instagramga bog'lanib qolibdilar, братан, boru. 3 ta 4 ta 6 ga qilgin. Ya. 4 ta 6 ni eshitganman-da. Aldiydi, eshitaman, nomeri yo'q. Ey, aylanaylik, bo'ldi. Aylanib turinglar, man topaman. Aylanib Ketish, ketish kerak. Shayton nomeri. O'tgan safar mana shu yerdan qarab turibdi bizga. Voy. Ovozi eshitildi. Qiz bola ovozi. 100%, 1000%, 1 milliard trilliard foiz. Man aytaman. Ikkita tarafimizda ham bormi? Esingizda bo'lsa, man qarang. Esingizda bo'lsa, mana bitta biz u yoqda Anavi Voy, bildim. o'tirmaydi. Ko'rsapalak, ko'rsapalak. Jalab qo'rqib unaqa. Bilib. U ko'rsapalak boshlab ketdi. Soch kusha olsa qo'yavermaydi, ko'rsapalak. Ma'nosiz mazmunli narsa bu. Yo'q, вообще. Вообще. Dalma yoshidi. Yana. O'jiya, o'jiya. Qanday bo'ldi? Bu proyekt o'zi mag'lubiyat beradi. O'zim qo'rqib turibman. Oyog'im qaltirab qoldi, yuragim tushib qolishga o'zim qoldi. Jigar boshqa. Воздух degan. Qo'ying, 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 narsalar qo'ymang. Jigar, bo'ldi, bir marta qo'rqaman. Eshik bir marta o'siradi. Jigar, man xavfli ish qilmaysiz. Qarang, tushib ketasiz hozir, man oyoq kirib qolmasin. Bo'lish kerak. Operatorga похуй. O'yin joyga. Ana, sat tag'atini Satangiz. Ana, yomon qilishadi. Timur bilan qilganlar, ana. Operatsiya. Yo jallat turibdi hozir. Ish qiladi. Ko'pligimdan o'tishibdi hozir. Yo'q, ana. Jim, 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 jim. Mavjud bo'lmagan raqam. Jim, jim, turchi, turchi. Ma'lumot uchun 08 90 raqamini tering. Yana bormi? Ya, bo'lmaydi, aldashadi shunaqa. Yubamiz. Ketdi, ketdi. Jigar, u sherni ovozi u. Ya. Azizlarim, xullas, biza borib, bu yoq uchinchi qavati, man atmosferani bitta ko'rsangiz, eng katta atmosfera mana bu yoqda. Uch etajga tomon yuribmiz biz hozir. Mana shunaqa. Har xil, endi sizlarga ko'rinmasligi mumkin, bizga ko'ryapti har xil sal. Fonaringni yoqib, fonaringni. Oqroq narsalarga o'xshagan narsalar yuribdi. Jigar, o'chiring, Qo'y, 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 aka, qo'y. o'chiring, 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 jigar. Hech ketaylik. Chiqib hozir. Ya o'zini qo'rqo'rsan. Bu ovozlar вообще ketyapti. Короче, o'zi Yomonni qilaman. Tushib ketadi. Ey, man biriga chiqib ketdi, telefonga qarab turibdi, jallar. Jigar, o'ting mana shu yerdan, tushib ketgan iltimos. Короче, biza Nomer. biza qo'rqishimiz shart emas-da, hozir bu yerda o'zlari yondirib yuborishyapti. Topdingmi? Yana bo'lib ketgan, bo'yi. Zo'r narsa aytaymi? Ayting. Eng yomon narsa aytaymi? Ayting. Shuni подвал ga tushirib borasizlar. Подвал tushib ko'ramiz. Da bo'ladi, mana подвал ga. Go. Ana shu oyoq kirib ketadi. Подвал dagi 100% odam bo'ladi. 100%dan 90% hammasi Yo, itni ovozi, itni ovozi. Itlar har doim jin, o'sha shayton, mana shu narsalarni ko'rsa akillaydi. Shuni bilib olinglar. Qorni och bo'lsa akillamaydi u. Да. To'g'rimi? Shunaqa. Pastgami, подвал gami? Подвал ga tushamiz. Подвал dagi yomon bo'ladi. Натуре tomi yomon qo'rqinchli bo'ladi подвал da. Yo, zinasi qayerda? Jigar, kerak emas lekin mana. Telefon. Zinasi qayerda edi? Mana. Mana demak. Подвал orqamga tushinglar. Yo, bu yerdan tush. Mana. Подвал mana shu bo'ladi. Mana shu bo'ladi подвал. Mana shu tushgan bo'ldi. Подвал опасный roq-da. Bosib qolsa nima bo'ladi keyin? Bosib qolishga kafolat bermayman-u. Но, lekin bolalar shu ko'p tushishganda, bizlar bolalar. Shu pastga, pastda алкаш bo'ladi har doimgidek. Kim bor? Mavjud bo'lmagan raqamni tering. Бля, baribir. Пожарный ga qo'sh. Tushamizmi? Yashadi. Farqi yo'q, anga tushiraman, bosib qolmasa bo'ldi. Yotishga joy qilgan. Ana ya bu mana shu ana ko'rasizmi? Nimalar bor? Давайте ikkita odamni. Ya? Ya? Mana hamma turuvdi. Bu yoqda mana kamerani turib, kamerada ko'ringlar xolos, man qo'limni ishlatganim yo'q. Ля ты крыса, а! Yo'q, bu ham ishlatganim yo'q. Siz yo siz bittanglar o'tirdingiz. Man qarab turibsiz, man qarab Man turibman. orqaga qarab turdim chunki. Kamerada ko'ringlar xolos. Bizlar ikkita qo'l mana shu turuvdi, kimdir otgan bo'lsanglar aytinglar, okey. Ya biz bu yoqqa qarab turibmiz, biz Yo'q, biz bu yoqqa qarab turibmiz lekin yani. Aldoqsizlar. Ya. Mana, bir mana hech nima qilganim yo'q. Boshing yiqdi. Hech nima qilganim yo'q man. Man bu qo'llariga to'shab oldilar. Подвал nima qilamiz? Tushamizmi? Man orqada naslanganmi deyman-da. Faqat mana shu o'tdi, mana stiker qo'yib qo'yishgan, mod. Mod degani sen o'lding degani. Ani nimada tatarchadami mana shunaqa degani. Mod degani. Shoh va mod deydi-yu, mod degani bo'ldi. Mana nomer bor ekan. Nomer? Az qil. Sen mana shu Pishi pupsik bo'libdi. Qil telefon. Pupsik. Radi kontent qil. Ya, nima bo'lyapti? Yoz пупсик. Пупсик. Напиши пупсики deyapti. Пупсик degani anavi Erkalab yotyapti. Yo'q. Пупсик degani so'kinish ruschadagi. Yo'q. Ha, пупсик degani. Voy. 100% aytaman. Ya, 90% odam qadam bosadi-yu, jim bo'ladi. Mana shu 90%. 1% kafolat berishmaydi, o'sha jinni bosmasligingizga. Biza qo'rqityapti, biza qo'rqityapti. Yo'q, серьезно narsa bo'ladi-da. Aytgan, bu dunyoda jinlar bor degan, bor narsa-da. 100% anavi odamni qo'rqitib o'ldiradigan narsa bu. Ja, oyog'ini tortib ketadi ana shu. Aytdimmi? Bilasiz. Yo'q, o'qitibdilar. Yo'q, o'zi har video O'tni orasidan chiqadi. Juda mana bu yomon ko'rinar ekan. Yuringlar, o'sha tarafga bormadik hali. Urushdan bormadi. Borga tushish kerak. Bugun kunimizda yoshlar telekanalida bo'lib o'tayotgan hodisalarga asoslangan holatda hop biza hozir qo'rqinchlik yo Rostdan yo'q, ovoz eshitilib qo'rqib ketdim. Qo'rqib ketdim. Narida ovoz eshitilib, Yo'q. Qo'rqib ketdim, yugurdim. Ha, bildim. Ketdim. Yo, otasi astag'firulloh, bor, bola hali. Yo'q, biza Yo'q, hozir прикол deb o'ylayapsizlar, mana shu narsa bo'ladi deb прикол deb o'ylaysizlar, lekin mana shunaqa narsa bo'ladi, 100% degan. Mana hammamiz qo'limizni ko'ryapman, misol qo'limizda bor, hammamiz qo'limizda ijtimoiy deydi. Yo'q, mayli, просто qarang. Bu men. Mana tosh. Спор nima tosh qilinadi, mana tosh qilinadi, спор nima. Olmang tosh. Вот это поворот! О, какой поворот! Tosh qilinadi. Tosh olgani yo'q. Umar, siz otdingizmi aka? Evet, qo'lda tomar kamerada ko'ring, ko'ring kamerada, qo'limizda, mana ikkalamizni qo'limizda ijtimoiy, yo'q, ijtimoiy. Mana shu tosh qilinadi degan. Mana shu jimma nimadir bo'lishi kerak mana shu. Yana прикол o'ylamaydi. Mana shu tosh to'g'ri qildi. Mana shu bo'q bor joyda jim bor degan. Hop. Bitta o'yin o'ynaymiz, aka, mana. Qara, yo'q, zo'r o'yin. Paydalanib tushishimiz kerak o'sha. Hop. Shayton chaqirish degan o'yin. Ya'ni bo'ladigan narsa. Fonarlar hamma narsa o'chiriladi. Hop. И просто ha, kamera fonarlar ham o'chiriladi. Kamera. Yo'q, kamera fonarlar ham tushmaydi. Hamma narsa o'chadi. Narsani ko'rmaymiz. Dumaloq bo'lamiz, jim o'tiramiz. Tinchlik bo'ladi. Hech nima eshitilmaydi. O'chiramiz. Nafas olishinglar ham почти eshitilmas ekan. Jim eshitasizlar ko'rasizlar. Mana shunaqa ovoz. Kamera o'chiradi, gap so'z. Yo'q, kamera o'chirilmaydi. Kamera fonar o'chiriladi. Ba'd qorong'i turadi. Зажигалка yoqamiz хотя бы. Mana shu o'zida qilib ko'ramizmi? Tepaga chiqaylik. Qara, hech narsa ko'rmayapti. Mana bu yerda свет lar ko'rinadi, yo'q, ko'pincha bo'lmaydi. Tipratkon. Tipratkon ekan billah. Rom bilan. Bamizu. Qani? Mana. Tipratkon. Hech bo'lganda yuzimizga otirish mumkin. Tipratkon emas. Tipratkon. Ichiga shaytonni jin kirib qo'ygan mana shu. Ustalar, yaqinlashmanglar, yaqinlashmanglar. Ustalar lekin. Ichiga kirib olgan bo'ladi. Ichiga kirib olgan bo'ladi. Yaqinlashmanglar. Uchimizdan qochmayapmiz hozir. Ha, yaqinlashmanglar bo'ldi. Давай, mana shu давай. Anaqa nimani chaqiradi? Charlini chaqiramiz. Yo'q, hech qanaqa charli chaqirilmaydi. Kim siz qilasiz bizga? Charlini Keling. chaqiramiz. Yo'q, chaqirmaymiz. To'g'ri, Свет lar hammasini o'chiramiz, o'tiramiz bo'ldi. Jim eshitasiz. Mana shu binoda qanaqa ovoz, qanaqa tovush eshitilayotganini. Bu narsa hammaga qiziq, 100%. Hozir biza Ha? Yo'q, qarang, Mustafa jigar, bu yoqda 100% jinni hozir bosamizda biza. Astag'firulloh, Alloh o'zi kechirsin. Burchakda qilsak bo'ladi. Astag'firulloh. Mana burchak. Qani? Yo, mana. Yuring, man bitta mana shu yoqqa. Odam badani titrab ketadi. Mana shu kalima aytmasanglar bor, ichiga kirishi nimada? O'sha astag'firulloh binoga o'tinglar. 100% mana shu yerda o'tiramiz, свет o'chiriladi. Ha? Ay, jigar, o'sha tipratkon, o'sha tipratkon titradi. Kamera olib keling, jigarni. Keling. Короче, azizlar, hozir biz mana shu bolalar bilan hozir o'tiramiz, telefon hamma свет hamma narsa o'chiramiz. Тишина bo'ladi. Bu bino juda ham katta bino. Binodan chiqayotgan ovozlar bizga eshitiladi, chunki gaplashganmiz. Jim o'tiramiz, qanaqa tovushlar eshitiladi, sizlarga ham qiziq. To'g'rimi? Chiko jinlarni chaqirishni bilar ekanlar. Astag'firullah. Man ana shu Yo'q, shunaqa O'sha narsa bo'ladi. Kamera no'g'ri bor jinlarni. O'tiringlar, keling. Ketdi. Buni свет o'cha olasiz. Bo'lgan narsani mana shu jim o'tirsang, nimadirlarni oldin eshitilishi mumkin. Jalal. Yoping, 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 yoping. O'chiring, o'chiring, o'chiring. Yo'q. Voy, xoqat. Ya, o'xunya. Давай, давай, давай. Qo'rqib ketdim. Mana, Давай, давай. Hozir qanaqa chaqirlar chaqirsin. O'tiringda. Yo'q, chaqirib, ey. Qarang. Bismillah, qani? O'rtada o'tiraman. O'rtada Свет lar o'chirdi. Nima deysan? O'chiring свет lar. Jim o'tiring. Ishla. Boya yetib ekan. O'shani ichida borib jim bo'l. Unaqa Man biznes bo'ldi. Ya, ular Kechiringlar, kechiringlar, uzr, tosh otib yubordim. Qarang. Biroz jim bo'lib qoldi. Shundoq qo'ying. Mana ishlamayapti. Вспышка ishlamayapti. Qarang. Ha, endi ishlayapti. Bunaqasi bo'lmagan lekin. Telefoningizga jin kirib qoladi. E mana, anavini nima edi? Kamera ushlaysiz-ku. Shu payt mana bizga bunday qamchitib oling. Chunki yuzga nur taralyapti-yu. Mana huzur, uyim huzurli bo'ladi. Turib olamiz. Pastga qaraymiz. Qarang. Ha, atrofga qaramanglar. Ko'zinglar yumib o'tiringlar. Ko'zingni, ko'z yummasa hisob emas. Ko'z yummasa hisob emas. Давай, ketdi, o'chiramiz. Anara bab zaryadkasi tugayapti. To'xtab turinglar. Ketdi. O'ziga yopishtiring kamerani. Sizlar boshqasi bolalar. 1 minut jim o'tiramiz. Qimirlama, ey. Qimirlamayman. Siz o'zimni qulay ko'rmayman. Jigar, siz yorug'ingiz chiqyapti. Sen oyoq tovushi eshitiladi. Mana nima qimirladi, реально. Man paket yo'q edi hozir. Rosti gazlash paket yo'q edi. Rosti gazlash paket yo'q edi. O'la. Paket yo'q edi. Real paket yo'q edi. Paket yo'q edi. Men chunki qarab o'tirib, kameramga ham tushgan. Kameraga ishlatib yo'q bo'ldi. Sizlar bu ishi bor-u, bunaqa qo'ya qilmaydi. Ya bu ishi bor-ku, podvalga tushib qolsak umuman chidolmaysizlar. Bu yoqda qancha yorug' narsaga beriladi. Podvalda bor-ku, ko'zni o'ttiz ishlab ko'ring. Hech bo'lmasa faqat qorong'u ko'rinadi. Anara bo'sh bo'ldi. Voy, bila yomon bo'ldim man. Ko'rdingizmi qanaqa attraksion? Astagfirullah. Jim jim jim. Aka uka. O'shanga. Podvol. Sizlarga chiqib ko'ring, shunchaki. Yomon qo'rqasizlar, nima aytaman. Ya yo'q, sizlar Ko'ramizmi? O'zingizga qarang, ketdi. Mana qaranglar, fonar o'chdi lekin. Bo'ldi, farqi yo'q. Mana 5% zaryadga qoldi. Menda ham. Biz oxirgi kunimizdan podvalga ketdik. Bugun xullas blogerlarimiz biz o'zimizdan qo'rqityaptilar. Nima bo'layotganini bilmayapmiz, to'g'risi. Boya lekin paket qimirlab nimada paydo bo'lib qoldi. Real ovoz eshitildi. Xullas jinlar bor degan gap. Bor. Oyoq bosasizlar-yu, 90% tegadigan. 90 Yo, bu to'xtang. qani boyagi? Umar. Umar qani? Umar aka? U o'zi ketmaydi chunki. Voy voy voy. voy. Umar quyet qo'yamiz, orqasi turib ol, jigar. Ko'rdim. Men boru. Ha, o'zim boru. Ko'rdim. Ko'rdim. Men mol tortdilar. Ha, bor. Hamma narsani bilaman. Sizga boy kim sizlar olib Короче, bir-birini qo'rqityapti. Bilib, men cho'chib qoldim. Ammo, mana. Uy, yuringlar. Mana kuch bo'lgan, sport yo'q. Ha? Bu tanasi deydi. Nechida bor? Ha, ko'ringlar. Bitta odam tushib, hamma qochib ketdi. Fanarim yo'q lekin borlar. Ha, bir ikki uch. Ketdi. Bir ikki uch. Давай, давай. Давай, давай. Sizlarga o'tkazib keyin tushamiz. Слепой joy sakrayman, joyda qolaman. Hop, давай sakraymi? Sakraymi? Ey! Hozir bu yerda bahs ketyapti. Dondonsiga o'ynaylar. Dondonsiki давай. Bizlarni proyektga chaqirib, o'zlari bizni birinchi tushirmoqchi. O'lajamiz. Orqasidan sira sakrayman, sakraysan. Ya, itarolmayman. Ya, sakrayman, man sakrayman. Tushing, брат, tushing. Sira sakrayman. Yoki menga fonar beringlar, men o'zim tushaman. Bo'pti, qochib turinglarchi. Yo'q, operator tushmasin birinchi. 100%. Ketdi. Bir, kim sakraydi? Bir, Давай. Ketdi, sakrayman. Ketdi, tushdi, tushdi, tushdi. Man qolib ketmang. Man qolib ketmang. Cho'chimang, cho'chimang, братан, cho'chimang. To'sha olinglar, mana shu odam bo'ladi. Давай, men qarab turaman, давай. Pirim. Voy, бля, man bu joyga astag'firulloh. Odam bo'ladi, 100%, ammo o'tirib ko'ringlar. Sizga ham qo'rqinch yetadi. Ot qaranglar. Yotibdi yana. Davlat. Yotgani yo'q. Bitta shu odam hushidan ketadi-da, unaqa. Bitta narsa aytaymi? Бля. Atrofga qaratinglar, bu yerda 100% degan narsalar bor-da. Bu yerda qo'rqitish kerak emas, o'zi qo'rqoqmiz. Bu yerda qo'rqitmayman. Va qo'rqinch ham. To'sha oila qo'ylarga 100% odam bo'ladi, bilasizlar. U tarafga qaranglar. Nima qaror qilib? Buni biz otmadik. Buni biz otmadik. Odam ot ot. Davlat, bitta narsa aytaymi? Biz to'shni tushganmiz bu. Yo'q, tushmaganmiz. Bu yerda kuchuk. Qochma! Qochma, бля! Astag'firulloh, astag'firulloh. Mani oyog'imni tagiga tashamang. Bo'ldi, keta qolaylik. Keta qolaylik, bolalar. Oppo narsa ko'rmas. Qochma. Gapiragan. Ketaylik, ketaylik. Ketdi o'shda. O'shda chiqib ketamiz gapira joyda. Kiyib ol. Boshga ehtiyot bo'linglar. Umar vaqtimiz ya. Nima qol? Aka, unaqa qilmang, реально. Voy, rostdan qo'rqamiz. Mana qo'rqib ketdim. Бля, fonarim o'chib ko'ramayman. Qo'ysangiz-chi. Ya'ni 100% telefonlar bu. Ular vaqtimizga Chiqib keta qolaylik, bolalar. Aka qo'ying, aka qo'ying. Aka реально qo'ying. Rost gapim qo'yadi. Bu rostdan aytyapman. Mashinasiga jump qilasiz-ku. 100% dollar jin o'shangan odamga yo'qadi-da. Chiqib ketaylik, chiqib ketaylik. Aka. Бля, ketdi. Ketdi, men kontentni o'zim Mana yerda yorug' narsa ko'rinyapti. Yuringlar o'sha tarafga. Bismillahirrohmanirrohim. Allohdan o'ziga. Bichkasi bor, bittasi chiqsin. Ya, bu yerda chiqolmas ekan. Бля, qamalda qoldik-da. Umar, jigar qilmang, iltimos. Ya, mana, mana. Mana. Qoch, kelgan. Kalla oyog'im. Бля. Mana bu jigarlar. Voy, бля. Bu братан yomon ekan lekin. Bu podval deyiladi, podvalni. Chiqib keldik. Oddiy aytishingizga qarang, podval. Xullas, shunaqa. Juda qattiq bo'ldi. Qo'rqmasdim shunchaki, lekin bilmadim bugun nimagadir. Yangi kelgan mehmonlar bizga intervyu ushlab berishdi. Unaqa emas. Наоборот, biz ham qo'rqishimiz kerak. Videoni boshida o'zi уже qo'rqyapman. Bunaqa bunaqa biz qo'rqdik. Sizlar bor, жестко tayyorlanib kelgan ekansizlar. Ha, 100%. Sizlar bular kelishidan oldin жестко tayyorlanishgan ekan. 100 talik. Qo'rqinch kinolar Oldindan reja. Ana itam qochib ketdi ana, chunki uni ham ichiga jin kirgan. Meni ko'rib qochyapti. Hamma ichiga jin kirgan deyman-da. Xullas, azizlar, mana xuddi shunaqa kontent bo'ldi. Hop, kimgadir, kim mana hozir YouTube'ga bu qo'yiladi yoki Instagramga qo'yiladi. Kommentariyaga yozinglar. Mana shunaqa qo'rqinchli lokatsiyalar kimda bor, qayerda bor, hamma manziligacha nima qilsanglar, biz sizlarga o'zimiz aloqaga chiqamiz, bizda bor desanglar. Bizning gapimizni gapirib qo'yishdi. Xo'p. Oldindan. O'rtoqlar, Bugundan boshlab bu yoqda bizimizda. O'rtoqlar, xullas, biza uchinchi etaj aylandik полностью. Keyin podvalga tushib ko'rdik, nima bo'lganlarini o'zinglar ko'rdinglar. Xullas, biza hozir mehmonlarimizdan fikrlarini so'raymiz. Nima bo'ldi, nima qo'ydi? Ha, boshlang. To'g'risini aytsam, qo'rqmadim, наоборот, qo'rqitdim hammasini. Hammasi qo'rqib yotibdi, bunaqa qilmang, bunaqa qilmang deb. Ha, lekin qo'rqadigan joylar bor. Bitta joyda o'zim ochib chiqqan. Manda esa unaqa juda zo'r bo'ldi. Men o'zim unaqa qorong'i joylarga kirib yurmasdim. Bir marta hozir bular bilan kirdim. Чётко bo'ldi. Вообще мощный qilib tashlashdi. Bular qo'rqitdilar, bular qo'rqitdilar, bular qo'rqitdilar, men qo'rqdim mana. Yo'q, bir ikkita joyda. Lekin rosa shunaqa narsa bor. Alo, bunaqa joylarda kechqurun maslahat bermaymiz. Bunaqa jinlar bo'ladi, 100% shayton bo'ladi. Maslahat berib o'tirmaymiz. Просто agar shunaqa narsa bo'lmoqchi bo'lsa, mana shu yerda plastik kartalar bor. Donat qilaverasizlar, qilaverasizlar. Biz olib kiramiz sizlarni, chiroyli kartoshka. Hozir mayli, sizlarni tashlab man bitta o'zim mashinada. Ular unga qo'rqyapman. Ne hozir orqadan kimdir shunaqa o'sha o'zi deb. San boyoqqa yet qildingmi? Boya bizani komandaga qo'yib. O'rtoqlar, endi xudo xohlasa keyingi sonimizda chiqadimi, yo'q, bilmayman. Bizning ahvolimizga qarab bu. Keyingi Insta blogerimizda yoki YouTube blogerimizda kim bo'lishini yozib qoldirsanglar, biz o'shalarni chaqirishga imkon qadar harakat qilamiz. Azizbek? Gapirolmay qoldim, брат, qo'rqitavergandan tilarim. Aylanmay qo'y. Hammaga rahmat, короче, blogerlarimizga. Nima ular rahmat deysiz? Ya bilmayman, o'z tilimga nima ketyapman. Xo'p. Xullas, blogerlarimizga kelganiga rahmat deymiz, от души, kattakon hurmat qilib shunchaki kelishgani uchun. Bizni emotsiyalarni iloji boricha ko'rsatib berishga harakat qildik. Hammanglarga rahmat, подписка, like bosishni esdan chiqarmanglar. Xayr. Xayr.